korrupsiya taraqqiyot kushandasi kadastr agentligining tegishli buyrug'i bilan tasdiqlangan rejaga asosan joriy yilning 17 yettinchi 17 o'n yettinchi noyabrga qadar agentlik tizimida korrupsiyaga qarshi kurashish oyligi e'lon qilingan oylik doirasida viloyat kadastr xodimlari orasida korrupsiya va boshqa huquqbuzarliklarga nisbatan murosasizlik munosabatini shakllantirishga qaratilgan o'quv seminari tashkil qilindi viloyatda kadastr xodimlari o'rtasida korrupsiya bilan bog'liq jinoyatlarni oldini olish dolzarb masala seminarda bu kabi holatlarga shart sharoit yaratadigan omillar tahlil etildi huquqbuzarliklar va korrupsion jinoyatlarni sodir etilishini oldini olishda o'zbekiston respublikasining korrupsiyaga qarshi kurash to'g'risidagi va huquqbuzarliklar profilaktikasi to'g'risidagi qonunlar mazmun mohiyati ishtirokchilarga yetkazildi korrupsiyaga qarshi kurash va korrupsiyaga yo'l qo'yganlik uchun javobgarlik to'g'risidagi qonunchilik hujjatlari bilan tanishtirilib korrupsiyaga qarshi kurash agentligi tomonidan tashkil etilgan elektron onlayn platformaning amaliy ahamiyati e'tirof etildi bizda 500 dan ziyod xodimlar faoliyat ko'rsatadi seminarda asosan xodimlarimizni huquqiy ongini huquqiy madaniyatini yuksaltirish mavzusi eng asosiy mavzu deb olingan bu bundan tashqari qonunchilikda belgilangan huquqbuzarliklar uchun javobgarliklarni ham seminar davomida xodimlarimizga tushuntirishlar berib boriladi seminarda korrupsiya xavfi yuqori bo'lgan xizmatlar xususan kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlarni davlat ro'yxatidan o'tkazish borasidagi majburiyatlar yana bir bor eslatib o'tildi va bu boradagi javobgarlikning muqarrarligi mamlakatimizda va sohada korrupsiyaga qarshi kurash borasida amalga oshirilayotgan islohotlar haqida videorolik namoyish etildi kadastr agentligi va uning tizimida manfaatlar to'qnashuvini oldini olish mavzusida huquqiy bilim va ko'nikmalar berildi